Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizni e'tiboringizga mobil ilovani yangilangan varianti taqdim etilyapti. Mazkur ilovadan foydalanish uchun loginga Hemis ID raqamingizni kiritasiz. Parolga esa yangi platforma uchun yaratilgan parolingizdan foydalanasiz. Kirish tugmasi bosiladi. Va birinchi marta kirgan vaqtingizda yuqori qismida familiya yozilgan joy tanlanadi va bu yerda amaliyot tanlanmagan degan yozuv turadi. Har bitta talaba mana shu amaliyotni tanlash kerak va bahorgi semestrni aktiv rejimga o'tkazish kerak. Ya'ni shu yerda ko'rib turganingizdek aktiv degan tugmani bosish kerak. Mana amaliyot bahorgi semestr uchun ishga tushirildi. Hozircha vazifalar yuklanmagan, lekin davomat funksiyasi ishlaydi. Buning uchun demak davomat funksiyasini bosasiz va tegishli kunda qaysi kuni amaliyot bo'ladigan bo'lsa, o'sha kunni tanlaysiz, kelish davomatini bosasiz. Kelish davomati qabul qilingandan keyin 4 soat rejimda o'tgandan so'ng ketish davomati ishlaydi va siz ketish davomatini bosganingizda sizdan so'raydi. Ya'ni siz ixtiyoriy yozuv yozishingiz yoki men amaliyotni tugatdim yozuvini yozishingiz mumkin yoki yozmasdan ham yuborish tugmasini bosish orqali amaliyotdan ketish davomatini bosasiz. Ya'ni mana hozir amaliyot davomati o'tkazildi. Demak, talaba amaliyotda qatnashdi. Mana shu tartibda mobil ilovadan foydalanasiz. Keyinchalik vazifalarga topshiriqlarni yuklash ham sizlarga video yo'riqnoma sifatida yuboriladi.